Bilamizki, truck ownerlar O'zbekistondan outsource qilishadi, to'g'rimi, ishchilarni. Ular, mani fikrimcha, o'zimizda ham mana truck kompaniyalari bor. Ko'p o'zbeklar, СНГ davlatidan kelgan odamlar o'ylashadiki, o'sha ortiqcha olgan odamim manga xarajatga ketadi debdi, lekin uni orqasidan qancha прибыль kelishini, qancha pul эконом qilib qolishini bilishmaydi. Mana aytganingiz bo'yicha 28% от гросса идет на fuel, правильно? Average. Average. Agar 20%dan ko'p bo'lsa, demak bu Agar uni 25ga tushiradigan bo'lsa bitta xodim, agar 10 ta truck bo'lsa, bu yaxshigina daromad, уже xarajatni save qilib qoladida. Mana man sizga hozir aniq bitta misol keltiraman. Bitta kompaniya, 10 ta truck driverlar. Demak, bir oyda, o'tgan yili bo'lgan narsa, o'tgan yili fuel 30% edi. Bir oy average где-то 33% bo'ldi dedi. Bor yo'q 3%. O'sha 3 foizni man, 33 foizni man просто как образец 30% qilsam, kompaniyada 16 000 pul лишний pul paydo bo'ldi bir oyda. Bir oyda. A buni bilmaydi nimalar, 16 000 dollar 10 ta truckdan. Hurmatli mana bizani ko'rib turgan YouTube obunachilarimiz, oddiygina нюанс beryaptilar Muhiddin akam. Bitta dona xodim olib ishlatinglar, alohida qo'yinglar, ya'ni fuel, yoqilg'ini kontroli bo'yicha, и u odam har bitta shoferga ko'rsatib tursin qaysi shtatda arzonligini va shoferlarga aytib tursin: bu yerdan quy, bu yerdan quyma, bu yerdan quy, bu yerda. Shuni hisobida mana Заранее. Заранее. Shuni hisobiga mana aytyaptilar, experience caselari bo'lgan, 16 000 dollar эконом qilgan kompaniya shu fuelni kontrol qilib.